Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch to'kuvchi qaraydigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoksid mahsulotlarini tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyon mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlati ishlab chiqarilgan pigmento mahsulotlarini tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklardan jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar. Sog'sog'lom internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar plyaj. Tez pochta orqali ham yetkazib beradi. O'zimi qadrdonlarimga moshni videolar qilishda davom etyapmiz jigarlar. Sizlardan shu poddeshka, layk, podpiska bo'lsa shuni o'ziga yetarli bo'lsa. Bozorni sindirib parchalab tashlaymiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar 10 gektar bozor uje to'l bo'lgan jigarlar. Ko'cha tomon bor, ko'cha tomon ham uje to'l bo'lgan jigarlar. Javob kelaverasizlar. Har yakshanba o'zi shu ahvol bo'ladi. Bugungi videomizda sizlarga Nexia 2 ni ko'rsatganman. Akalar, arzonidan ko'rsatganman. Lacetti 5000 dollar kami bor Lacetti ko'rsatganman. 6800 dollar kami bor Gentra ko'rsatganman o'rtoqlar. Haligi kuz paytidagi davrlar uje o'tib ketdi. Baland parvoz gaplar kerak yo'q jigarlar. Narxlar o'zini o'zi tushib yotibdi. Endi har tomonlama ta'sir qilyapti do'stlar. Birinchidan pul yo'q, hamma Rossiya ketyapti. Rossiyada ahvol do'stlar ko'ryapsizlar. Shuning uchun bozorda naqd pulinglar bo'lsa, sveji mashinalarda ham arzon-arzon olib ketsalar bo'ladi do'stlar. Javob kelsanglar naqd pullar bilan menman degan akalar ham berib yuboryapti. Bundan bu yoqda olasa hamma mashinalardan ko'rsataman. Damazdan hali olaman, xudo xolasa 2 qism olaman. Sparkdan ko'pchilik so'rayapti, Sparkdan olaman do'stlar va Cobalt'dan ham olaman. Har doimdagi layklarni bosib qo'ysalar bo'ldi. Va Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekistonga eng arzon kursda dollarni ko'rib jo'natmoqchimisiz, sizlarga yubor ilovasini taklif qilaman. Yubor ilovasi orqali do'stlar, sizlar pul jo'natsanglar. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yo App Store'ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Arzon narxlarda qolgan banklarga nisbatan, ilovalarga nisbatan ancha arzon. Yuklab olish uchun App Store'ga yubor deb yozasizlar yoki do'stlar Play Market'ga yubor deb yozsangiz, sirasi chiqib keladi. Yoki ko'rib turgan videoingiz kommentariyasiga kirpit qilib qo'yaman. O'sha videoda ham bemalol do'stlar kommentariyadagi silkani kirib turib, yuklasangiz bo'ladi. Har doimgidek qo'llab-quvvatlaganlarga katta rahmat. Xudo xolasa xizmatlardaman. 800 mingtaga qarab ketyapmiz. Albatta podpiska degan yozuv bor. O'shani ustiga bosib qo'ying. Hamma videolarda chiqaryapmiz jigarlar. Bosinglar gazim. Что за базар, бля? Bartterga mashina bor edi, reklama qilib. Qayerda mashinangiz? Biz bosgan Lug'umbek. Ko'rish kerak edi uni, aka. Maloshni 13 yil, orqa kiringlar kirasizda. Nima mashina? Nexia 2 da. Nexia 2. Nima mashinaga bartir qilasiz? Cobalt, Gentra. Nomeringiz ayting. Ketyapti video. 99 lik. 349 49 57. Bo'ldi aka. Gap yo'q. Telefon qilaverasizlar. Siz bosgan Lug'umbek. Yili necha siz mashinangiz? 13. Biz obuna chakamiz mashinasi bor ekan, barterga gaplashaveramiz. Telefon qilaverasizlar deganlar. Barter bozor ketyapti. 2012 kraska toza 70 ming yurgan. Juma kuni oluvdim shekilli buni, olmadimmi? 70 ming yurgan 12 kraska toza akalar. Javobi yurganiga aka? Javob aka. Tekshirtirib olishaveradi. Siz buni olganmisiz yo o'zingiz haydab yurgan mashina? Bo'ldi meni shey ekan, yaki pochcha mingdan. 1 yildan beri ish qilib pochchingiz. Lekin dehqon mingan o'xshamayapti bu mashina. Tayyorladinglarmi? Yo'q. Cho'tki mingan ekan u dehqon bo'lib. Bo'ylamadi. Do'stlar, xullas, kraskasiga ukam javob deyapti. Endi yurish turishini so'ramay qo'rdim, sababi bor yo'q 70 ming yurgan ekan jiganlar. Albatta probegini ko'rsatib oylar jiganlar 100%. Mashina toza. O'zi video aytib turibdi, ichlari ham normalli qilib takalarimiz tayyorlabdi, mashina qilib olgan odam mazza qilib mensin deb. Oldi ham mana ko'ryapsizlar, bitta gard yuqqan joyi yo'q ekan. Nech pul endi bu aka arzonroq qilib? 6.5 ni o'tib beramiz. Variant qachi? Yo, variant. Bozor qilyaptimi bozor? Qilyapti aka. Nech pul bermadingiz? 59.20 aka. Nomeringiz? 90808-9671. Vallaha aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 12 akalar toza.
Xo'p, jigarlar, Andijon mashina bozorida yurishda davom etamiz sizlarga arzon narsalardan ko'rsatishga. Mashinchalaridan bemor. Qani? Voy, nechchi buninglar aka? Kraskachi? 15%. 2014 15% kraskasi bor. Yurganicha aka? 173000. 173000 yurgan gibrid motor, konditsionerlari bor. Usitri yechilganmi? Ustitri yechilmagan balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Yong tomon tonirovkalar do'stlar. Salon qismlari, chexol, bar, linonum, polik, ichki salon, patalki. Xullas mashinani ko'rinishlari. Qayerda mashinasi aka bu? Bog'shamol mashina bozor. Nechi pul deyapsiz bu, shebim? 5,5 ming kami bor. Xohlasa banki bor. 5,5 ming kami bor, xohlasa banki bor. Variantga berasizmi buni? Banki bor, tayyor variant. Ha, banki bormi aka? Bankini uzib olsa nechi pul? Bankini uzib olsa 2,500 dollar. 2,500 dollar kami bor, bankdagi pulini uzib olsanglar tikanlar, telefon qilasizlar. Telefon nomeringiz aka? 97lik. 473 1544. Shu bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Like bosib ko'rasizlar akalar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi aka, berdim. Do'stlar, xudo xolasa mana keyingi videoni boshlab oldik. Yaxshilab joylashib olinglar, bu yerda 2 ta Lacetti bor ekan. Bu Gentra Nargis Lacetti'mi aka? Lacetti'ni do'stlar Gentra qilingani, bu haqiqiy Lacetti ekan. Yili necha aka buni? 2010. Kraskasi qanaqa shep? Kraskalari bor. Qancha? 50-60%. 50%, 60% do'stlar kraskalari bor ekan. Qilingani bo'ladi-yu, oldi. Yurganichi yurgan aka? 294000. 294000 yurgan motorlarimiz 1.8 motor. Akalar gidravlikalari bor. Propan ekan gazi? Metani ham bor. Qani metani? Ey, mana metani ham bor ekan do'stlar. Propan, benzin. Oho! Balonlari ham turibdimi ularni? Balonlari ham bor. Qayya. Motor rasxodchi aka? Hada voy, korobka. Yurish turishda kamchilik yo'q. Tonirovka qilingan do'stlar, yurish turishlarida umuman kamchiliklar yo'q. Hamma yo'q, chotki, aqua print, alikantar. Bemalol murojaat qilasizlar sizlarga. Mejgar, pult, mult. Kenwood karonka hammasi chotki yon tomonlaridan bitta ko'rib turibsizlar holatini. Nima gap aka endi bu? Nech pul narxi? 7300 kami bor. 7300 kamini qilib beramiz. Variantga qachon berasizmi? Barter bankchi. Bor do'stlar. Banki nech pulga chiqadi bu aka? 3000 bo'lsa chiqaveradi. Do'stlar, 7300 kamini qilib beramiz. Bozor qancha qilyapti bozor? Hali beri bozor bo'lmadi. Hali beri do'stlar bozor bo'lgani yo'q. Bitta ko'ringlar, chiroyli qilib mashina qilib bir 6,5 arafasida bitami aka? 6,5 tepasida bitta. Tepasidami? Narigini yili necha? 2012. 12. Kraskasi qanaqa buni? Kriloda 2 ta eshigida. Kriloda 2 ta eshigida do'stlar kraskasi bor. Yurganicha aka? 500000. Motor hadavi yaxshimi? Hamma yo'q do'stlar, javob 500000 yurgan. Salonlarimiz, barlari ko'rib turibsizlar, patolog do'stlar. Stoyka ukam deganlarga eshiklarimiz gafshibga ko'tarib turguch hammasi joy-joyida. Tonirovka ham do'stlar qilingan va bu tomondan onasizlarga salonlarimiz. Buni puli qancha aka? 6800 kami bor. 6800 kami bor do'stlar. Barteri bor bunga ham? Ha, bor. 1.8. Texnik holatda kamchilik yo'q? Yo'q, hamma joyida. Bo'laveradi aka, nomeringiz? 92. Aha. 788 56 65. Bo'ldi. Akalar, telefon qilamiz. Bu 7,5 ming kam bor, bu 6800 kam. Ammo 7300 kam bor, u 6800 kamini qilib beramiz ukam demoqda. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Narxlar tashashda davom etmoqda, jigarlar bosaverasizlar. Xo'p, o'zim akaxonlarim davom etamiz. Narxlar tushdi, davom etadi. Biz videolarni qilishda davom etamiz. Bu yerda qop qora Lacetti bor ekan. Buni chamak qo'shib qo'yaymi reklamaga? Qo'shib qo'y. 2008 3000 kami bormi buni? Endi xullasga 5000 kami bor, 3000 ga banki bilan. 3000 ga banki bilan. Kraska qanaqa buni? Kraska endi pashta bor endi, yo'qmas, 50%. Kraskasi do'stlar 50% bor ekan, yo'qmas. Bemalol ko'raverasizlar. Motorlar yangi qo'yilgan, Nexia'niki. Yurgani qancha? Yurgani endi hozircha chiqancha yurmagan. 1.6 mi bu amak shunda? Motorlar 1.6, motor rasxodlari yo'q. Yangi motor qo'yilgan. Hadavoylar joy-joyda. Hamma yo'q, amortizatorlar yangi qo'yilgan jigarlar. Bejivi salon. Eshitdinglar, minib yoqtirib bir hafta pul sanora. Xo'p, xo'p, amak, hozir mana salonlarimizni ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Amak, benzin, gaz yuraveradi. Ana, benzin, gaz libo'yga do'stlar yuraveradi, telefon qilaverasizlar. Naqd pulga necha pul deyapsiz buni? 5000 kami bor.
5000 dollar kami bor do'stlar, Lacetti ko'rganmisizlar? Mana kelib qo'yinglar, olib qo'yinglar do'stlar. 3000 puli borga bank ham jiyan qilib beraveraman demoqda. Murojaat qilasizlar do'stlar. Telefon nomerlari 88838-9997. Telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketasizlar jigarlar. Bosinglar gazini. Sog' bo'ling. Molim bor, qo'yim borga qo'yib bersangiz kerak-a, baribir. Bo'laveradi. Telefon qilaverasizlar jigarlar. Hurmatli vatandoshlar, Nexia 1 so'ragan dedilar, mana qo'shib qo'ya oraga. Bosh to'g'a yili nechchi buni? 2017. Kraskachi? Kraskasi 10-15%. 10% kraskasi bor, 2007-yil ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz do'stlar, ko'ringlar holatlarini. Avtomashina xudo xolasa, bratishka behijolat deyapti. Motor Dons 1.5, metan gazlari bor do'stlar, gidravlika, podravnik, ana holatlari, ko'rinishlari. Bosaverasizlar. Motor rasvod yo'q-a? Yo'q, rasvod. Qayerda mashinasi bu? Qora suv. Qora suv mashinasi mana aka. Nech pul deysizlar endi buni, aka? Bozor nech pul qildi? Bozor 4 ni pasini so'radi. Bozor do'stlar 4 ni pasini so'radi, berilmadi. Ana sizlarga avtomashina holatlari do'stlar. Murojaat qilasizlar, choklar ukam deganlarga chok qismlari jigarlar, hamda o'ng tomondan ko'rinishlari holatlari. Temir gazlari ham bor jigarlar. Bol ukam deganlarga bollari mana. Bo'laradi shep. Telefon nomeringiz 93. 93lik. 693 0220. Kamini qilib berasizmi, beraveramiz deganni? Beramiz. Maslahat qilamiz, telefon qilasizlar do'stlar, kamini chiroyli qilib beramiz. Ha, sizga. Osh to'g'a sog' bo'ling. Xo'p, bitta akalar yana bitta Gentra bor ekan. Bu nima? Gentrani Lacetti qilganingizmi, aka? Yili nechchi buni? 10 kraskachi. Oqdan qoraga sepilgan. Oqdan qoraga sepilgan. Akalar. Kaltay paltagi bormi, aka, yo'qmi? Tomondan gina bor. 1.8 metr. Joylari butun. Mana shu tomonda ozgina bor. Qolgan joylar do'stlar butun, gidravlikalari bor. Motorlari yaxshimi, aka? Hada o'ylari joy-joyda. Balonlarimiz do'stlar charm xu. Xu. Akalar, tandirovkalar qilingan va bu tomondan ham ko'ringlar holatlarini. Yurgani qancha bo'lgan, aka, buni? 560 000. Akalar, ichlarini ham ko'ringlar holatlarini. Nech pul deyapsiz endi, aka, buni? Jigarlar temir metan choklari holati. 6800 kamini qilib beramiz. Variantgacha berasizmi? Yana bitta arzonidan bor ekan do'stlar. Qaranglar, mana shu yerda ikkita arzon turibdi. 6800 dollar kami bor, 5000 kami bor jigarlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. To'g'ri aytishlar mumkin, kraskalari bor ekan, anaqa ekan, manaqa ekan deb. Lekin baribir shunaqa mashinalarni izlab yurgan jigarlar bor. Shuning uchun jigarlar jo'natib qo'ylar videoda. Telefon nomeringiz 93lik. 128 4860. 4860. Radnoylar bosaverasizlar gazini. Nech pulga berasiz endi buni? Beli sinmagan, naqd pulim bor desa. Oltinni o'tib beramiz o'zimiz. Oltinni pastachi. Bo'lmaydim. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib ketinglar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bosaverasizlar. Nech pul bu, brat? 5500. Nexia 2 5500 aka kami bor deyapti. Kraskasi qanaqa buni? 2 ta oldi krilo, kapot almashgan. 2 ta oldi krilo, kapot almashgan. U Citroen yechilgan ekanda. Yurganicha yurgani. Qilingan. Yurgani qancha? 230 000 do'stlar yurgan ekan. Motorlari yaxshimi? Ha, yaxshi. Qayerda mashinasi bu? Andijon qorasi. Yurishtirishda kamchilik yo'q-a? Yo'q. Yurishtirishda do'stlar kamchiliklar yo'q. Andijon Qorasuvning mashinasi. Salonlarimiz, ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari, patologlari, sizning ichki qo'llarimiz, kojenni do'stlar, avtomashina, ana sizlarga balonlarimiz ham holatlari. Murojaat qilasiz. Oldi tomondan chukam deganlarga mana oldi tomonlarini ko'rinishlari. Kelishilgan holatda chiroyli qilib, mushni qilib qilib beramiz ukam demoqda. Motor Sons gibrid, metan gazlari bor, gidravlika, podravnik, choklari. Jigarlar bosaverasizlar, bemalol mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Konditsioneri bo'lgan ekan. Usitir qilingan ekan. Konditsionerni ko'rsatib olasizlar do'stlar. 5.5 ming bratishka kami bor deyapti. Variantgacha berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Damas 2017 dan 2020 gacha bor. Abmen bor. Marter bor. Nomeringiz 93lik 413-0051. Bozor qancha qildi bozor? 5000 ga bemodik beraveramiz endi. Bo'l, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.
Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar, murojaat qila olasizlar. Gentra. Nechchi buning aka? 16. Kraskasi qanaqa buni? Kriloda bor. Kriloda bor. Yurganichi yurgani. 337 000. Pulini qancha deyapsiz? 9,5 mingga akalar kami bor. Variantga berasiz. Qayerda mashinasi bu? Oltin ko'lni mashinasi do'stlar. Iloji bo'lsa bratishka naqd demoqda. Balonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi Altair balon. Orqa tomon, yon tomonlarini ham bitta ko'rasizlar holatlarini jigarlar. Motor, hadavoy, korobka, bexijolata. Bankchi bank. Bank ham qilaman. Bozor nech pul qildi aka? To'g'risini ayting. Qimadi? Bo'laveradi. Xohlasa telefon qilsanglar, arzonroq qilib beramiz jigarlar. Nomeringiz? 93lik. 170. 92-91. Radnoylar bosaverasizlar gazini, yengil aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Nechchi buninglar aka? Nexialarni ham mayli bu videoga qo'shib yuboray bratlar. 2015. Kraskasi qanaqa buni? Buni juma kuni olmadikmi? 144 000 yurgan ekan do'stlar. Narxini aytdim bitta. 7700 kami bor ekan. 15 yil. Dangal 7 ni pastda bitami bu? Telefon qilmay qo'yarsinmi? Do'stlar ko'ringlar holatlarini. Tonirovkalar orqa tomonga qilingan. Balonlar bratishka bexijolat deyapti. Salon qismlari, chexol, bar, potolok, polga bo'ling. Qayerda mashinasi aka bu? Ulovashi. Do'stlar, choklari mana sizlarga ko'rinishlar holatlar. Orqalari ham ko'p kechadi deyapti. Qolu cho'kan deganlarga pol qismlarini ham mana sizlarga ko'rinishlar holatlar. Bo'ladi aka. Shoshilmang aka, nima shoshilasiz? Variantga berasizmi? Yo'q. Barterchi aka, almashtiraman desa. O'z nomingizdan bu? Nech pul qildi bozor? Bozor qilganim. Bulochda ham qilmadim. Bo'laveradi. Aka, telefon nomeringiz? 88. 978. 0905. 0905. Bir 5000ni berib qolgan, biror haftaga ajdani bo'laveradi. Bo'laveradi. Ajdani yo'llari bor do'stlar. Ma'lum bor, qo'yim bor, sotib beraman desanglar, bemalol telefon qilaverasizlar. Men qoshlarini prostoydan ekan, shilib olib turib, hali originaldan qo'yib olsa, chotki ochadi mashina. Atak mashina yiliga yarasha. Endi narxini kelishtirib olaverasizlar. Bo'ladi lekin tanaq eksklyuzivida. Xo'p. Qora nima? Endi ash yerdan o'tib keldim aka. Instagram kimmi? Do'stlar, Instagramga ham obuna bo'ylar qaranglar. Instagramda telefonlar bo'lsa, kraslar akilar mana. Baribir hamma bor, ko'rinyaptimi? Shuni men ochiqda ko'rinmayapti. Buni kamerada deyapman. Yarkisini mana. Balandlating-da. Instagramda ham do'stlar eng arzonlarini ko'rsatyapman. Krasslar mana Mahmud deb turib, Mahmudjon deb turib pastda chiziqcha do'stlar. Mana pastda chiziqcha TV deb yozsanglar birinchida chiqaman. Bunda xudo xolosa 123 000 ta obunachi bo'lganmiz. Wi-Fi kim tarqatyapti? O'zingizmi? Internet ishlamayotgan. Mana do'stlar Mahmudjon TV deb turib bitta poyisk bersalar chiqib keladi birinchi o'rinda. Bitta kraslar obuna bo'lasizlar. U yerda nafaqat mashina bozor, balki dehqonlarda ham uyini olganim bor. Arzonlari keyin avtosalondan zavod narxlaridan arzon qilib beradigan akalardan ham ko'rsatganman. Xullas mashni nimalar bor jiganlar. Chotki qilib. Yili necha aka buni? 9. Kaltagichi? Kaltagi yo'q. Kapotiga nima bo'lgan? Kraskami nima? Qolingan. Shpaklovkasi ham bor ekan. Yo'q. Hozir mana dog'i turibdi-ku. Ha. Yog'latada artilib qolgan uchun hech nima qo'yib, parovka qizib beraveraman. Motor, korobka hamma yo'q. Qo'yib ko'ramiz. Buni uchun buni. Yechilmagan. Shu tere yechilmaganmi? Bu joyda bor. Yurgani qancha buni? Yurgani 400 atrofida. 400 ming atrofida rasxoti yo'q, do'stlar. Yangi balon, salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishlari. Holat patolog tonirovkalari qilingan. Bu tomonidan mukam deganlarga ko'rinishlari bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Balonlarimizni ham ko'ringlar. Orqa tomon cho'kan deganlarga mana orqa tomonlardan holatlari. Pichat ukajon demoqda. Nech pul deymiz endi aka buni? 4100 ga beraveramiz. To'g'ri, pastda beraveraring endi. 3800 gami? 3900 ga beramiz. Oxirini naqd. 3850 bo'pti aka. Naqd pulga beraveraring. Telefon qilinglar do'stlar, naqd puli borga 3900 ga bratishka qilib beraman deyam nomeringiz.
33 li. Aha. 359 10. Bo'ldi aka, mazoringiz bersin. Akalar, murojaat qilamiz. Yesecho, like-larni bosish esdan chiqmasin. Sizlarga spetsakas arzonlardan ko'rsatishni davom etaman do'stlar. 2006 bor ekan bu yerda do'stlar. Luklari bilan Nexia 1. Kaltagi qanaqa buni? Kaltagi tomdan pastki. Qayerda mashinasi bu? Namangan? Tomdan pastki raska do'stlar. Siz Namangandan keldingizmi? Ha? Qayerdansiz Namangandan keling? Ha, o'z Baliqchidanmiz. Ha, pastki Namangan ekansiz. Do'stlar, mana sizlarga ko'rinish balonlari, tonirovkalar qilingan. Aka, motor. Hadavoy, korobka. O'z nomingizda ham? Luk ishlaydimi? Ha, ishlaydi zavodda. Gap zavodskoymi? Zavodskoy luklari bilan do'stlar Nexia 1. Salonlarimiz bitta ko'ringlar holatlarini, patologlari, eshiklarimiz do'stlar, balon ukam deganlarga balonlari hamda orqa tomonlari. Gap yo'q. 4000 AQSh dollar kami bor. Variantga berasiz. Naqd, faqat naqd kami. Bozor necha pul qildi aka buni? 3000 so'ramoqchi edim, 3200 uje bozor qildi do'stlar, berilmayapti. Nomer 95li 078 39 39. Jigarlar telefon qilasizlar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin, arzonlarni ko'rsatishni davom ettiramiz. Rahmatjon. O. Necha uni lamak? Kraska qanaqa? Bitta kiriloda kraskasi bor. Yurganichi yurgani? 278 ming yurgan. Motorlari yaxshimi? Hadavoy korobkalarichi? Hadavoy korobkalari zo'r, motorlari ukam go'zal deyapti, balonlari oldi tomondan mana sizlarga ko'rinish. Qayerda mashinasi bu? Marhamat tumani do'stlar. Nech pul deyapsiz? 7000 dan tushib beramiz. Variantga berasiz. Bozor qancha qilyapti bozor? 6.5 ga zo'rga qadalyapti. 1.8 motor, metan gazlari bor, akalar gidravlikalari bor, ana sizlarga holati. Yurish turishda xudo xolasa kamchilik yo'q ekan deyapti. Ey taka, bormisizlar? Chorboydi, charchamanglar. Telefon nomeringiz? 91-175-7305 Akalar, telefon qilasizlar. Ma'lum bor, qo'ying borgach. Kelishaveramiz. Ko'bultmi? Hozir aka, yangi video boshlayman, shunda o'taman. Ko'bult abdenni olaman. Mol qo'yam olaverasiz. Mol qo'yam olaverasiz. Gap yo'q, iloji yo'q boshqa deng. Taqdir, taqdir taqozosi deb qo'ying. Bozor vashchi o'tirdi. Nexia. Kimdan bu? Sizdanmi bu? Yo'q, mana chi mana, men olaman. Shu bilan keyin tugetdi aka lekin. Alaykum assalom. Qandaysiz aka? Qani mashinangiz aka o'z? Bo'ldi, bo'ldi. Hozir o'taman bu narsa. Ha, ukam olibdi, yetadi. Uni kanali boshqa-yu sizniki. Uni kanali zo'r menikidan, aktiv. Yo'q, 1-2 oylik boshqa. Shep, bu kimdan bu? Ha, sizdanmi aka? Bo'ldi, mana shunday aka. Ha, o'taman. Qaysingiz o'zi? Arzonroq beraman, siz o'taman. Bo'lmasa o'tmayman aka. Bo'ldi, ammo qarang-da. Qasnaqa do'stlar qo'rqitib narxlar tushirib beraman. Sizlar uchun hammasi. Like-larni bosmayapsizlar lekin. Endi do'stlar, mokri so'raganlarga saka diskalari bilan buni ham bir archka narxini arzon qilib beraman. Pul zaril deyapti. To'g'rimi aka? Qayerda mashinasi bu? Izboskanni mashinasi. Yili nechchi buni? 12. Kraskasichi? Eshiklarda, sapochoylarda bor. Yurgani qancha aka buni? 300 ming. Diska qattiq emasmi? Qo'yganmiz deganlar. Salonlarimizni ko'ringlar holatlarini. Patolog qismlari do'stlar. Tonirovka qilingan. Tomondan ham ko'rinishlari deganlar bosaverasizlar. O'z nomingizda? Bagachi ochiq ekan-a? Propan 48 tali. Hidi chiqmaydimi hidi? Chiqmayapti. Qarang bu necha pul endi aka? Azor qilib beramiz. Necha pul? 4800 kami bor jigarlar. Mana sizlarga Nexia 2. Bemol. Bu 1.6 mi, gibridmi? 1.6. Bozor qancha qildi bozor? 44-45 kishi yapti. Variantga berasizmi? Kelishaveramiz. Necha pul borga berasiz? Qancha? 2400 bersa? Nimaga pul kerak 2400? Kechirimish qilib. Bo'laveradi. Do'stlar, ha? 2400 pullar bo'lsa, qolganini kelishilgan holatda gaplashaveramiz. Nomerlaringiz aka?
88lik. Aha. 580 1187. Vallaha bozoringiz bersin. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilasizlar. Bularda. Qaysi mokrit? Hozir Ashatda yurdim aka, nimaga aytmadingiz? Nechi buni yili? 2013 yil. 13 kraskasi qanaqa? 30% 40% do'stlar kraskasi bor. Yurganichi yurgan aka? 400 ming aka. Motorlari yaxshimi? Motor hadovlar zo'r. Yurish turishda kamchiligi yo'q. Nechi pul narxi aytyapsiz bunga? Nechi pul aytyapsiz? 4800 chiqami bor. 4800 jinday kami bor do'stlar. Salonlari mana sizlarga. Ko'rinishlari holati, patolog, stoykalar ekanligini, stoykalar eshiklarimiz ko'ryapsizlar, tonirovkalar qilingan, bu tomonda ham ukam deganligi holatlari yaxshi. Balonlari mana do'stlar, ko'ringlar. Bosing, bosing, bosing. Samsung. Bu yerda puli nechi pul? O'z mashinangiz emasmi bu? Nechi pul aka bu? 4800 kami bor. 4800 kami bor do'stlar, tirikchilikdagi akalarimiz mashinasi. Bu ham 4800, uni jonivor ham 4800 turibdi do'stlar. Buni variantga berasizmi? Bankga beraveramiz. Bankga gaplashaveramiz. Bozor nechi pul qildi aka? 4 qildimi? 4500. 4000 ga bermadingiz. Bermadik. Bo'laveradi aka. Telefon nomeringiz? 33lik 456 1318 akalarim murojaat qilamiz. Bosinglar. Bunami? Nechi yili buni? Kaltagichi? Ikkita kriloda. Ikkita kriloda bor. Yurgani qancha aka buni? 610 ming. Usitir yechilgan. Bunisidan xabar yo'q. Pulini qancha deyapsiz aka buni? 4200. Hadavo korobkalari yaxshimi? Motorda jinday ishi bor do'stlar, qilib beramiz. Hadavoy korobkalari bo'lsa yaxshi. Qayerda mashinasi bu? Marhamat tumanidan akalar. Bozorchi bozor. Bozor hali qilishmadi. 4200 dizmi? 3.5 ga berasizmi? Qo'shsa beramiz 3.5 ga. Nomeringiz? 88lik. 454 5718. Vallaka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Nechi buninglar aka? Kraskachi. Yurgani? 277 ming yurgan, kraskasi toza 2016 do'stlar. Salonlarimiz, patologlari, ko'rinishlari holati, tonirovkalar qilingan jigarlar va bu tomondan ham kam deganlarga ko'rinishlar. Motor hadovlar yaxshimi? Qayerda mashinasi bu? Andijon. 1.6mi? 1.6 Opa. Eksklyuzifidan bu 1.6 lux kondisioner. Pulini nechi pul deyapsiz aka buni? 6800. 6800 dan o'tib beramiz. Texpasport ham 16? Ha. Toza dedingiz-a buni? Yurgani qancha dedingiz? Aytdi, ozgina kraska bor. Yurgani qancha dedingiz buni aka? 277. 277 ming yurgan, do'stlar. Telefon qilinglar, 6800 kami bor. Akalar, variantchi? Yo'q, variant yo'q. Bozorda nechi pul qildi aka? So'rab ketishyapti. Nomeringiz? 95lik 066 4447. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.